Assalomu alaykum, do'stlar, hammaga. Juda ham ko'p odam yozyapti kommentariyada, nima uchun mikrofon bermadi sizlarga, u yerda nima bo'ldi, qanaqa narsa bo'lib ketdi, odam ko'payib ketdi deganlarga, do'stlar, mana ko'rishlaring mumkin. Mana shu nima deydi, o'rtamizda ozroqgina kelishmovchilik bo'ldi, lekin alhamdulillah hal qildik chiroyli, do'stona shaklda hal qildik, akalar. Hammasi yaxshi, chiroyli. Просто nima bo'ldi, jangni bir oygacha Oktagon ligadan chetlashtirdi, chunki sababi u yerda ozroqgina narsalar qilib qo'ydim, emotsiyada. Bu narsa ham o'zim atayin qilganim yo'q. Rahmat. Asosiysi, kim nima degani bilan ishim yo'q, asosiysi ota onamni xursand qildim. Eng baxtli inson o'sha yerda men bo'ldim, akalar. Eng xursand bo'lgan joyim shu yer. Meni qo'llab quvvatlab поддержка qilib turgan vatanimga, mana O'zbekistondan qanchadan qancha insonlar поддержка qilyapti, hammalariga rahmat, borlariga shukur, jonlari omon bo'lsin. Endi qayerda bo'lsa ham mana bu O'zbekiston bayrog'ini nasib qilsa, inshaalloh tepalardan tepalarga ko'taramiz, do'stlar. Shunaqa gaplar. Juda ham ko'p insonlar so'ragan uchun sabab.